Azizlar, hammaga assalomu alaykum. Nexia 2 ni legenda deyishardi, haqiqatdan legenda ekan. Namangan Chortog'idan akam keldilar hozir. Bir damas ko'chatdi bor-ku, bitta Nexia 2 ga sig'dirib yubordilar mana. Mana qo'ygan. Namangan Chortog'iga ketdi-da. Namangan Chortoqqa bog' qilyaptilar ekan. Mana uzum ko'chatlarimiz. Bu yerda har xil assortiment qilib oldilar ekan. Avatar, manikyur, finger, oq qora damaskilardan. Haftani oxirida ikkinchi reskani keladi. Ha, xudo xohlasa. Qolganiga. Nexia'ga bunchalik ko'p sig'adi deb o'ylamadim. Bitta Damas yukda hozir bu yerda 300 tacha bor. Hammasi oshiq, ha? 300 tadan. Bir Damas narsani Nexia 2 ga sig'dirib yubordilar lekin, qoyil. Azizlar, ko'chatlarimiz sotuvda bor. 4-5 xil sort. Akam hozir Namangan Chortoqqa 300 tadan oshiq uzum ko'chatlaridan berdik. Xudo xohlasa akam yangi bog'larni yangilayapsiz aka. Yangilab eski sort chiqarib tashlab yangilayman hammasini. Yangi uzumlardan polni aka. Hammasini to'la. Eski uzumlar xayrlashadi. Tamom. Xudo xohlasa. Akam bu birinchisi, yana oyda oxiriga aka. Oyda oxirida yana bir partiya tushib ketadi. Xudo xohlasa. Sog' bo'linglar aka. Ko'chatlar gap yo'q. Ha, mana akam o'zim adbor qilib tanlab oldim. Uyimizdan kelib oldilar, mana uyimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga qarashli Paxtakor mahallasida uyimiz. Akam o'zlari kelib ko'rib, 1 yoshlik ko'chat qilib beraman dedim, nasib qilmadi aka va ikki orardim ulgurmadim. Ulgurmay qoldilar. Hozir endi mana yangilardan akamga qilib berdim. Xudo xohlasa 300 tadan oshiq. Yana bundan ko'proq kamida shuncha olgani keladilar xudo xohlasa. Azizlar, ekranda raqamlar qo'yib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqsalar, xohlaganlar keladi, lokatsiya tashlab beraman, xohlovchilarga jo'natib dastavkalarni ham qilib beramiz butun O'zbekiston bo'yicha. Gap yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Nexia 2 haqiqatdan legenda ekan. Chiqdilar mana Namangan Chortoq. Uzumni zo'ri Chortoqda bo'ladi. Katta bog'lar zo'rlar ha Chortoqda aka. Chortoqda vapshim degan bog'lar. Aka oq yo'l, yaxshi yetib oling. Salomat bo'ling aka, ha. Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun uzum ko'chatlarimizni Farg'ona viloyati Yozyovon tumaniga akalarimizga chiroyli bog' uchun assortiment. Hoji aka, nima deyapti bu uzum? Ya uzum mevalari bilan ketyapti. Mevalari dollarli meva qilaman deyapti. Bular erta pishar velur uzumlar, assortiment muskat hammasidan berdik. Asosan avatar olishdi. Akalarimiz mana laboga yuklab. Hoji aka, rozi bo'linglar ha? Rozi bo'ling. Sog' bo'linglar aka, chiroyli bog' qilinglar, iloyim. Sog' bo'linglar. Akalarimiz mana kuzatyapmiz, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar aka, yaxshi yetib olinglar. Ko'chatlar zo'rlaridan qilib berdik mana.